Yosh avlodni ilm ma'rifatli etib, kamolga yetkazish shuning barobarda. Ularning zamonaviy texnologiyalar borasidagi bilimlarni mustahkamlash bugungi kunning eng katta va kechiktirib bo'lmas talabi. Xalq ta'limi vazirligi bu borada muhim tashabbusga qo'l urdi. Yangi taqdim etilgan EduMarket dasturi virtual olam imkoniyatlarini ta'lim tizimiga samarali tatbiq etishga qaratilgan. Muxbirimiz Inobat Matyoqubova loyiha taqdimotidan xabar beradi. O'qishga bo'lsa, xohish yo'q. Ko'pchilik ota-onalar o'z farzandlarini zamonaviy gadjetlardan imkon qadar uzoqlashtirishga harakat qiladi. Biroq bugungi texnologiyalar asrida bunday cheklovlar anchayin mushkul vazifa. Respublika xalq ta'limi vazirligi huzuridagi Innovatsiya, texnologiya va strategiya markazi tomonidan ishlab chiqilgan EduMarket loyihasi esa bu borada yangi pedagogik usul sifatida taqdim etilmoqda. Dasturni o'quvchilar uchun eng quvnoq va qiziqarli darsliklar dunyosi deb atash mumkin. Loyihaning asosiy maqsadi bu bolalarni o'qishga qiziqtirish. Ana birinchi oldimizga qo'ygan maqsadlardan bittasi bolalarni nima qilsakki shu qiziqtiramiz, bilimga, bilim olishga chanqoq bo'lishiga harakat qilish uchun nima qilsak shu bolalar qiziqishini o'ylaganmiz va mana jamoamiz bilan birgalikda mana 1,5 yil davomida shu 1000 taga yaqin o'yin ko'rinishli uslubdagi interaktiv o'quv ta'lim tizimini yaratdik. O'yinlar hammasi shu STEM yo'nalishdagi o'sha boshlang'ich maktab va yuqori sinflar uchun turli xil o'yinlar bor va shu o'yinlar orqali bolalar ta'lim oladi. Unda asosiy e'tibor virtual olamning cheksiz imkoniyatlarini to'g'ri yo'naltirish orqali bolaning nafaqat texnologiyalar dunyosidagi sayohatini, balki o'zlashtirish murakkab bo'lgan fanlar bo'yicha bilimlarini mustahkamlash, mantiqiy fikrlash va dunyoqarashini boyitishni ta'minlashga qaratilgan. Yangi platformaning demo versiyasi poytaxtimizning 94-chi umumta'lim maktabi o'quvchilari orasida sinovdan o'tkazildi. Quvnoq bilimlarini eng ko'p o'zlashtirib, yuqori natija ko'rsatgan ishtirokchilarga esa sertifikatlar topshirildi. Menga EduMarket juda yoqdi. EduMarket qiyin narsalarni oson o'rgatadi. Ko'p ball yig'gan ishtirokchi birinchi o'rinni oladi. Zerikarli bo'lmaydi EduMarketda dars tayyorlash. EduMarketda savollarga qiynalmasdan javob berdim. Shuning uchun 3-chi o'rinni oldim. Yangi ta'lim platformasi virtual maktab, kutubxona, onlayn o'qitish tizimi, o'quvchilarni o'zlashtirish statistikasi hamda ularni rag'batlantirish tizimini o'z ichiga olgan. Dasturning dastlabki samarasi esa bolajonlarning ko'zlaridagi uchqun va ilmga bo'lgan ishtiyoqda aks etib turibdi. Xabaringiz bor, dasturlarimiz davomida respublika ishchi guruhi tomonidan aholini qiynayotgan muammolar va ularning yechimi bo'yicha olib borilayotgan o'rganishlarga qaratilgan lavhalar berib boryapmiz. Ma'lumotlarga ko'ra, shu kunga qadar o'rganilgan 3 tumandagi 165 ta mahallada kichik ishchi guruhlar tashkil etilgan holda uyma-uy yurish orqali 2000 ta muammoli masalalar aniqlandi hamda 1640 ga yaqini hal etildi.